182 qism. Zalzala surasi fazilati. Zalzala surasida qiyomat kuni yer qattiq qimirlashi, tilga kirib gapirishi, nomay amol bitiklari haqida ma'lumotlar bor. Shuningdek, banda zig'ircha yaxshilik uchun ham mukofot olishi, zarracha yomonlik ham jazosiz qolmasligi ta'kidlangan. Abdulloh ibn Amr roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldilariga kelib, "Yo Rasululloh, menga qiroatni o'rgating" deb iltimos qildi. Alif, Lam, Ra bilan boshlanuvchi suralardan uchtasini o'qi deb buyurdilar u zot. Men endi qarib qoldim, yodlashim qiyin. Unday bo'lsa, Xomim bilan boshlanuvchi suralardan o'qi. U avvalgi so'zini takrorladi. Payg'ambarimiz unday bo'lsa, musabbihotdan uchtasini o'qi dedilar. U yana o'sha gapni qaytardi. Keyin "Yo Rasululloh, menga bir jamlovchi surani o'rgating" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga Zalzala surasini o'rgatdilar. Shunda haligi odam "Sizni haq bilan yuborgan zotga qasamki, bunga zinhor qo'shimcha qilmayman" deb ortiga qaytib ketdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ketayotgan bu kishi najot topdi. Ketayotgan bu kishi najot topdi dedilar. Bir kishi Nabiy sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelib, u zotdan Qur'on o'rgatishlarini so'radi. Rasululloh unga Alif, Lam, Ra bilan boshlanuvchi suralardan uchtasini o'rgatmoqchi bo'ldilar. Haligi odam yoshi o'tib qolgani sabab uzun suralarni o'rganishga qiynalishini, xotirasi sustligini aytdi. Shunda u zot Xomim bilan boshlanuvchi suralarni o'rgatmoqchi bo'ldilar. U kishi yana uzrini aytdi. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga musabbihotni o'rgatmoqchi bo'lgandilar. Haligi odam qisqaroq suralarni o'rgatishni so'radi. Payg'ambarimiz uning holatini hisobga olib Zalzala surasini o'rgatdilar. O'sha kishi zalzalani payg'ambarimizdan o'rganib, yetarli ilm hosil qilgach, qat'iyat bilan "Allohga qasamki, siz menga o'rgatgan ilmga biron narsani ziyoda qilmayman. Ularni albatta amalga oshiraman" dedi. Chiqib ketganidan keyin Nabiy alayhissalom ikki marta "Ketayotgan bu odam agar so'zida tursa, shubhasiz najot topadi" deb marhamat qildilar. Ulamolar bu yerdagi takrorni shunday tushuntirishgan. Birinchisi, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ta'kidlash uchun takrorlaganlar. Ikkinchisi, bu uning dunyoyu oxiratda najot topishini bildiradi. Uchinchisi, Rasululloh uning gapidan ajablanib, so'zlarini ikki marta qaytarganlar. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim kechasi Zalzala surasini qiroat qilsa, Qur'onning yarmini o'qibdi deganlar. Hasandan rivoyat qilingan hadisda Zalzala surasi Qur'onning yarmiga teng, Odiyot surasi ham Qur'onning yarmiga teng deb aytilgan. Ziyovuddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.